Biz ota-onalarimiz bilan janjallashib qolganimiz uchun yig'lab turamiz. Lekin kimdadir esa ular yo'q. Biz ishimizdan noliymiz. Kimdirlar istalgan mehnatga rozi. Biz ko'p ovqat yeb qo'yayotganimiz uchun o'zimizdan nafratlanamiz. Kimdir esa bir burda nonga zor. Biz sevgan insonimizga arzimagan narsalar uchun jahl qilamiz. Kimdir juftini butunlay yo'qotgan. Bizga xonamizdagi tartibsizlik yoqmay qoladi. Katta uylarga ko'chib o'tishni istaymiz. Kimdir esa shaxsiy to'shagida uxlashni orzu qiladi. Borida qadriga yeting. Ertaga kech bo'lishi mumkin.